Agar 8-marta tadbir o'tkazmoqchi bo'lsangiz, siz uchun ajoyib ssenariy va ko'rgazmalar to'plamini ishlab chiqdik. Avvalo milliylik va nafosatni o'zida jamlagan mahobatli devoriy ko'rgazmamiz tadbiringizning ilk daqiqasidanoq mehmonlar e'tiborini tortadi. To'plamning eng asosiy qismi 8-martga sakkizta sirli topshiriq deb nomlangan qizlar bellashuvidir. Bular ustida kunlab bosh qotirilgan, har biri kreativ yechimga asoslangan va tadbirni haqiqiy shouga aylantiradigan o'yinlardir. Sakkizta sirli konvert ichiga yashirilgan bu topshiriqlar ishtirokchilarni hayratda qoldirishi aniq. Tadbir mukammal chiqishi uchun har bir detalni o'ylaganmiz. Nafis dizayndagi taklifnomalar, jamoalar uchun maxsus nishonlar, faxriy yorliqlar va shirinliklar uchun eksklyuziv sovg'a qutilari, hammasi bir uslub va yuqori did bilan tayyorlangan. Endi internet titkilab, u ssenariydan bu qismini, bunisidan boshqa joyini olaman deb soatlab vaqtingizni o'tkazmang. Biz hammasini siz uchun bir butun holatga keltirdik. Tayyor ssenariy, kreativ yondashuv va yuqori sifat. Bayramingizni biz bilan oson va chiroyli tashkil eting.